Bo'pti. Mana bir avtobus qilib olib keldi bularni. Hozir shunaqa issiqda kim ko'chada yuradi? Odamlar kuchugini ham chiqarmaydi bu issiqda ko'chaga. Mana bu bechoralar nima ishlatyapti? Soat 3 da Yakkasaroyda Shota Rustaveli ko'chasida bularni ishlatishyapti. Hammasini yoshi katta, yoshlamas, yuragi yomon bo'lib qolishi mumkin. Mana. Men hozir konditsionerli xonada o'tirib isib ketyapman. Bular hozir bugun 17-sentyabr, 17 boshim achib ketdi o'zim ham. 17-iyul kuni. Bu eng issiq kun hozir hisoblanadi. Mana mashinaga qilib odamlarni ishlatishyapti mana. Bunga kim bularni shu yerga jo'natgan? Shuni kunduz kuni ishlasa ham bo'ladi-ku. Ertalab saharda sipirsa ham bo'ladi. Ne bularni bir avtobus qilib mana yoshlari katta mana otaxonni. Hozir bilan yuragi chidaydimi shu issiqda ishlashga? Hozir shu sipirish shartmikin shu issiqda? Mana ko'ringlar. Bu Shota Rustaveli ko'chasi, Yakkasaroyskiy rayon. Mana bir avtobus olib keldi. Hozir men endi ko'chaga chiqmayapman, chunki issiq juda ham. Hozir po всей улице bularni tarqatib yuborgan.